Assalomu alaykum hurmatli talabalar. Darsimiz biologiya o'qitish metodikasi amaliy mashg'ulot. Bilamizki, biologiya o'qitish metodikasi nazariy mashg'ulotda olgan bilimlarni amaliy mashg'ulotda qo'llaymiz. Amaliy mashg'ulotni ikki qismga bo'lib o'rganamiz. Birinchi qismda amaliyotchi o'qituvchi metod va metodologiya tushunchalarini o'rgatib o'tadi. Ikkinchi qismda esa talabalarda maktab darsligi, ya'ni botanika, zoologiya, odam va uning salomatligi, umumiy biologiya darsliklaridan foydalanib, dars o'tish jarayonini va darsni tahlil qilib beradi. Xo'p, bugungi amaliy mashg'ulotimiz o'tilgan amaliy mashg'ulotlarni mustahkamlagan holda bugungi amaliy mashg'ulotimiz ta'lim vositalari va ta'lim turlari bilan tanishib olamiz. Ta'lim vositalari turlaridan tanishdan oldin albatta darsni bilib olishimiz kerak. Darsda ta'lim vositasi va ta'limni turlaridan qanday foydalanish metodologiyasini bugungi amaliy mashg'ulotda o'rganib olamiz. Demak, bugungi amaliy mashg'ulotimiz ta'lim metodlari va vositalaridan foydalanish. Birinchi reja ta'lim metodlari va usullarining tushunchalari, zamonaviy didaktik ta'lim metodlari tasnifi, turlari, yondashuvi, ta'lim metodlarining mohiyati, ta'lim metodlarini tanlab olish shartlari, ta'lim vositalari va ularning funksiyalari bilan tanishib olamiz. Xo'p, ta'lim funksiyalari, ta'lim metodlari, vositalari bilan tanishishdan oldin darsning mohiyatini bilishimiz kerak. Dars nima, darsning turlari nima, dars shakllari nima, dars qanday tashkil etiladi, masofaviy ta'lim darslari bor, zamonaviy ta'lim darslari bor, zamonaviy pedagogik texnologiyalardan foydalangan hamkorlikda o'qitish metodikasi darslari bor. Umumiy olganda dars quyidagilarga bo'linadi. Umuman darsni o'tish bevosita o'qituvchi rahbarligida aniq belgilangan vaqt davomida muayyan o'quvchilar guruhi bilan olib boriladigan ta'lim jarayonining asosiy shakli sanaladi. Dars ikki qismga bo'linadi: noan'anaviy va an'anaviy darslar. Asosiy turlari, ya'ni darslarning asosiy turlari aralash darslar, yangi ma'lumotlarni berish darslari, bilimlarni mustahkamlash va takrorlash darslari, o'rganilayotgan umumlashtirish va tizimlashtirish darslari, malaka va ko'nikmalarni ishlab chiqarish va mustahkamlash darslari, bilimlarni tekshirish va tahlil qilish darslari va bitta asosiy didaktik maqsadga ega bo'lgan yoki o'sha bilimlarni asosiy maqsadga qaratilgan darslarga bo'linadi. Noan'anaviy darslar an'anaviy darslardan farqlanadi. Noan'anaviy dars 20-asrning 70-yillarida o'quvchilarning darslari qiziqtirishining pasayishi xavfi aniqlandi va xavfni bartaraf etish uchun noan'anaviy davlat standartlari asosida noan'anaviy darslar tashkil etiladi. Noan'anaviy darslarda albatta ta'lim vositalari, ta'lim turlari va ta'limning shakli, ta'lim beruvchi bilan ta'lim oluvchi o'rtasidagi noan'anaviy muloqotlar bo'lishi kuzatilgan. Xo'p, noan'anaviy darsning asosiy turlari nimalardan iborat? Bir qancha turlari bor. Bu yerda asosiy turlar keltirib ko'rsatilgan: rolli o'yinlar, matbuot konferensiyalar, ijodiy hisobotlar, musobaqalar, KVN turlaridagi o'yinlar, tanlovlar, teatrlashtirilgan darslar, binar darslar, kompyuterli darslar, fantaziyalar, sudlar, haqiqatlar va podoskoplar, audioskoplar, dialoglar va boshqa darslardan foydalanib, darslarni noan'anaviy darslarni tashkil etish. Darsga tayyorlanishning texnologik mohiyati nimalardan iborat? Demak, darsning samaradorligi, uning puxta tayyorgarligi va samarasini tashkil etish bilan bog'liq. Yaxlit rejalashtirilmagan, yetarlicha o'ylab chiqilmagan, shoshilinch tuzilgan, o'quvchilar imkoniyatlarini moslashtirmagan darslar albatta sifatli dars bo'lmaydi. Sifatli dars o'tish uchun dars bir kun oldin loyihalashtiriladi. Ya'ni loyihalashtirish metodikasidan foydalaniladi. Darslarda tayyorgarlik aniq sharoitlarga ega, eng yuqori yakuniy natijaga erishgan o'quvchilar jarayonini tashkil etishning kompleks choralarini ishlab chiqarilgan, o'quvchi bilan o'qituvchi o'rtasidagi yuqori munosabatlarga ega bo'lgan va o'quvchilarni dars davomida rag'batlantirib borish tushunchalarga ega bo'lish kerak. Dars o'zi 3 qismga bo'linadi: maksimal,
minimal va optimal. Maksimal qismda darsning tashkiliy ishlari amalga oshiriladi. Tashkiliy ishlarda ta'limning tarbiyaviy, ta'limiy va rivojlantiruvchi darslar, bilim va ko'nikmalar tabiat bilan bog'lash mumkin, ekologik tarbiya berish mumkin va hokazo. Darsning optimal qismida darsning negizi, ya'ni mag'zi, asosiy qism, rejalar va rejaning etapma-etap burilishi kuzatiladi. Darsning minimal qismida esa uyga vazifa, yakuniy nazoratlar, darslar rag'batlantirish, o'quvchilarni rag'batlantirish va baholab borish, jurnalga qayd etib borish tushunchalari kuzatilgan. Xo'p, bu yerda o'qituvchining darsga tayyorgarligi quyidagi 3 ta bosqichga ko'zga tutilgan, ya'ni tashxislash, bashoratlash, loyihalash. Yuqorida aytib o'tilgandek, darsni albatta loyihalashtirish mumkin. Oldindan bashorat, ya'ni bashorat deganda oldindan natijaga ega bo'lishga amalda qo'llab olishi kuzatilgan o'qituvchiga va albatta har bitta talaba bilan individual bog'lash, ya'ni mustaqil ta'lim egallashi amalga oshiriladi. Xo'p, ta'lim metodlari. Metod so'zi grechcha tadqiqot, maqsadga erishish yo'li, usuli degan ma'noni bildiradi. Bu so'zning ehtimolligi, ya'ni kelib chiqishi uning ilmiy kategoriyasi sifatida talqinda ham aks etadi. Metod uning umumiy ma'nosi maqsadga erishish usuli, ma'lum tarzda tartibga solingan faoliyat hisoblanadi. Ta'lim metodlari o'rganilayotgan materiallarni egallashga qaratilgan turli didaktik vazifalarni hal etish bo'yicha o'qituvchining o'rgatuvchi ishi va o'quvchilarning o'quv bilish faoliyatini tashkil etish usullari tushuniladi. Ta'lim usuli albatta ta'lim metodidan farqli o'raloq ta'lim uslublarga bo'linadi. Ya'ni ta'lim metodining tarkibiy qismi yoki alohida tomonlari, metodlari bilan usullar munosabatlari o'zaro bir-biriga mos kelishi, usul va metod butun bir qism sifatida bir qismni ajratib bilishi yoki bog'lay bilishi, ular yordamida faqat pedagogik yo'l, o'quv vazifalarining qismini hal qilib bilishi, xuddi shunday metodik usullar turli metodlardan foydalangan bo'lishi mumkin va aksincha xuddi shu metodlar turli o'qituvchilar tomonidan turli usullar bilan darslarni olib borish vositalari ham bo'lishi mumkin. Demak, ta'lim usuli, ta'lim metodlarini bir-bilan bog'liqligini tushunib oldik. Umumiy qoida, ya'ni tanlab olingan metod, xohlagan metod, u zamonaviy pedagogik texnologiya metodi bo'lsin, hamkorlikda o'qitish metodi bo'lsin, boshqa metodlar bo'lsin, umumiy olganda tanlab olingan xohlagan metod birgalikda bog'liqgan faoliyat usullarini amalga oshirish uchun qulay tarzda harakat qilishi zarurligini belgilab beruvchi me'yoriy ko'rsatma hisoblanadi. Xo'p, metodlar usuli namoyish, masalani o'rganish, topshiriq berish, yo'l-yo'lakay ko'rsatish metod usullariga bo'linadi. Ya'ni namoyishda bu yerda tajriba, amaliy, aqliy harakatlarni namoyish etish usullaridan foydalanadi. Nazariy jihatlardan ko'proq urg'u beriladi. Masalani o'rganish, ya'ni darsning optimal darajasida, ya'ni optimal qismida o'quvchi va o'qituvchilarni asosiy masalaga qaratilgan metodlar usullari o'rganiladi va topshiriq berish. Darsning oxirida minimal darajada foydalangan adabiyotlar, internet saytlaridan foydalanish bo'yicha ko'nikmalar berish va yo'l-yo'lakay ko'rsatkichlar berish. Yo'l-yo'lakay degani dars vaqti davomida boshqa fanlarni, ya'ni biologiya ta'lim yo'nalishida kimyo fanlari, fizika fanlari, boshqa fanlarni bog'liqligini talabalarga tushuntirib o'tish. An'anaviy ta'lim metodlari og'zaki, ko'rgazmali, amaliy, kitob bilan ishlash va albatta video metodlarga bo'linadi. Og'zaki metodlarda darsning nazariy qismi suhbat, hikoya, tushuntirish, ma'ruza, munozara, bahs munozara va hokazo. Ko'rgazmali tarqatma materiallar, ko'rgazmalar, tajriba sinov ishlari. Amaliy mashg'ulotlarda amaliy mashg'ulot laboratoriya va didaktik o'yinlardan foydalangan, amaliy mashg'ulotlarda rolli o'yinlardan foydalanish mumkin, hamkorlikda o'qitish metodikasidan foydalanish mumkin, amalda qo'llash metodikasidan foydalanish mumkin. Kitob bilan ishlash. An'anaviy darsning eng asosiysi bu kitob bilan ishlash metodi. Bunda o'qish, o'rganish, reja tuzish, konspektlash va hokazo. Ko'proq o'quvchi kitob bilan ishlash kuzatilgan. Video metodlarda esa ko'rish,
o'rganish va albatta uni nazorat qilishlardan iborat. Xo'p, asosiy didaktik maqsadlarga ko'ra ta'lim metodlarining tasnifi, yangi bilimlarni egallash metodlari, ko'nikma va malakalarni saqlash metodlari, bilimlarni amaliyotda qo'llash metodlari, bilim, ko'nikma va malakalarni mustahkamlash va nazorat qilish metodlariga bo'linadi. Ta'limning binar metodlari ikkiga bo'linadi. Ya'ni o'rgatish metodi va o'rganish metodi. O'rgatish metodida ta'lim beruvchi, ya'ni o'qituvchi har tomonlama axborot texnologiyalaridan foydalanishi, tushuntira bilishi, ko'rgazmali qurollardan foydalana bilishi, tushuntirish va tushuntirishga undovchi, ya'ni ma'lum bir yo'lak yoki ma'lum bir maqsadga qaratilgan bo'lishi va bularni hammasini jamlashtirib o'rgatish metodlarini amalga oshirishi kuzatilgan. O'rganish metodlariga esa ijro etish, ya'ni talaba, o'quvchi bajarish, topshiriqlarni bajarish, ijodiy fikrlashlarni yoki ijodiy reduktiv deb aytiladi, unda umumlashtirib talaba ma'lum maqsadga qaratilgan aniq fakt asosida amalga oshirish, ijodiy amaliy va qisman izlanishlar va izlanishlar metodlarga bo'linadi. Xo'sh, keyingi bu ilovamiz yaxlit yondashuvga ko'ra ta'lim metodlar tasnifi. Bunda o'quvchi o'quv bilish faoliyatini tashkil etish va amalga oshirish metodlari, o'quv bilish faoliyatini motivatsiyalash va rag'batlantirish metodlari, o'quv bilish faoliyatini nazorat va o'z-o'zini nazorat qilish metodlariga bo'linadi. Ya'ni o'quvchi mana shu metodlardan foydalangan holda umumlashtiriladi. Interfaol metodlar. Interfaol metodi bu grekcha so'zdan olingan bo'lib, interfaollashtirish metodlarini anglatadi. Demak, interfaol metodlar o'rganilayotganlarni o'zlashtirish, da'vat qilish metodlari, yangi materiallarni anglash metodlari, o'rganilganlarini fikrlashga imkon berish metodlariga bo'linadi. Bularda interfaol metodlari, BBB metodi, o'qitish konsepsiyasi, case study'lar, testlar, amaliy mashg'ulotlar tashkil etish, fakultativ mashg'ulotlarni tashkil etish metodlarida ko'proq foydalanadi. Rolli o'yinlar, charxlash metodi va hokazo. Ta'lim metodlarini tanlay olish shartlari quyidagilardan iborat. Eng asosiy umumiy maqsadlari ta'limning fanni o'rganilayotgan mavzuning mazmuniga ko'ra xosligi, biror fanni o'qitish metodikasining o'zining xosligi, materialni o'rganishga ajratilgan vaqt, albatta vaqtga ko'proq e'tibor berish lozim, o'quv mashg'ulotlarining maqsadi, vazifalari va mazmuni, o'quvchilarning yoshi va bilish imkoniyatlari. Albatta bu ham ta'lim vositalari va turlariga yosh va bilimlarni, imkoniyatlarni o'qituvchi bila olishi kerak. O'quvchilarning tayyorgarlik darajasi, ta'lim muassasasining moddiy ta'minlanganligi, o'qituvchining nazariy, amaliy, metodik tayyorgarligi, pedagogik mahoratga egalik darajasi yuqori bo'lishi kuzatilgan. Ta'lim metodlari ikki qismga, quyidagi qismlarda, umumiy qismlarga ajratiladi, ya'ni motivatsiyali, rivojlantiruvchi, tashkiliy, ta'limiy va tarbiyaviy. Bu metodlar dars mobaynida bir-biriga chambarchas bog'liq. Motivatsiya ham, rivojlantirish ham, tashkiliy, ta'limiy, tarbiyaviy qismlar ham bir-biri bilan bog'liq hisoblanadi. Ta'lim metodlarining funksiyalari, ta'lim maqsadi va funksiyalari uchga bo'linadi. Darsni bosh qismida aytib o'tganimdek, ta'limiy, tarbiyaviy, rivojlantiruvchi funksiya bir-biri bilan doimiy bog'liq bo'lishi kerak. Olingan bilimlar tarbiya bilan, tarbiyalanish jarayonida rivojlantiruvchi bilimlar bilan amalda qo'llash kerak. Va boshqarish funksiyasi albatta talabalarni yoki o'quvchilarni rag'batlantirish, tashkil etish va nazorat qilish funksiyalariga bo'linadi. Bugungi amaliy mashg'ulotimiz ta'lim vositalari va turlari dars davomida o'rgangan bilimlarni bilib oldik. Shu ta'lim vositalari va turlaridan foydalangan holda amaliy mashg'ulotimizning ikkinchi qismida, ya'ni dars turlari, darsni o'tish, darslarni tashkillashtirish shakllarida foydalanishingiz mumkin. Bugungi amaliy mashg'ulotimiz tugadi. Demak, olingan bilimlarni keyingi amaliy mashg'ulotlarda davom ettiramiz. Ta'lim vosita va turlarini, dars turlari va darsni tahlil qilishda ishlatasiz degan umiddaman. E'tiboringiz uchun rahmat.